Hozir olmachani yeymizda va shu jonni qanchagacha borishini nima qilamiz? 2 hours later. Tugadi. What the fuck, nima bular? Shunchalik darajami hammasi? Suvlarga oqizdirib tashlabman. Oy qani oy? Mana ekan, manimcha oy bu. Man necha necha 45 daraja mana shuni olib turib 46 qilamiz oyda. Dada. Ey, what the fuck. 46 daraja. Olmachani yeymiz, jonimiz ko'payadi. Mana, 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 mana shuncha jon ke. Nima bu, nima bu? Skeletmi? Qanotimmi? Vashta ertalab qilish kerak. Nima? Necha? Kel, kel, boy. Voy, suv, suv, suv. Bir 5 minutga, 2 minutga mana bu, ya, ana, ana. Buni yo'qotib qo'yaylik. Jonim ko'p bilgan. Yo'q, qoch bo'ldi, qochamiz, bo'ldi. Qotyapti. Mayli, urushamiz, urushamiz, bo'ldi. Qochmaymiz, biz jang maydonidan qochgan kunimiz, o'lgan kunimiz. O'lib qoldi. Voy, voy, deyish oltita mayli, necha qo'rqmaymiz, menga kissa bo'laring. Bir-biri bilan ochyapti, ungacha biz boshqalarini hal qilib qo'yamiz. Bitta bitta ot. Voy. Bularga ayyorlik bilan o'tamiz. Qanotni bossa 2 marta uchadi-yu. Mana bemalol mana. Menga nima otyapsan? Voy, bu muncha ko'p bular. Qasoskorlar hammasi sherigini qasosini olgan keldi. Bitta Tokio qasoskorlari bo'lyapti. Cho'chimaymiz любойinda, menga kissa bo'lari. Yo'q qilib ana shu skeletlar guruhiga qo'shib turib yo'q qilib mana shu. O'ldiramiz. Ke, voy, voy. Voy, qoch. Agar o'lib qolsa, hech qanaqasiga o'lish yo'q. Olma yeb olamiz. Bizada 2,5 ta jon bor, yo'q qilib yuboramiz. Mana bittasi yes, bittasi yes, давай, давай. Bitta urushda og'natyapman hammasini. Voy, bitta totem bizga kerak bo'ladi. Voy, voy, ko'pligini qaranglar. Hammasi sherigini qasosini olishga kelgan meni o'ldirish uchun, lekin hech qanaqasiga osonlikcha taslim bo'lmayman. Jonga qarab turishim kerak просто urushda. Oltin olma yeb oldik va yana yana urushga boramiz. Ya'ni ertalabgacha urushamizmi bilmayman, necha soat urush bo'ladi. Full nima kiyingan, u oltindan kiyingan skelet. Lekin bizani nezrit qilichimiz vahshiy kuchli. Oh, anchagina o'ldirib qo'ydi, yaxshi. Bitta yana ikkitasi bor, ikkitasini mard jonimi ko'pligini qaranglar. Mana buni ham o'ldiramiz, bo'ldi. Chotki. Yana bor ekan. Oppa. Ertalab ham bo'lib qoldi. Yaxshi, bular tugamas ekan, bular vachta. Hammasi bir xil kiyingan, qarindoshmi bular, Hasan Husanmi bilmayman. Jonim kam qoldi, mayli, mayli. Vashi antiqa survival bo'ldi-yu balla. Va hardcore'da o'ynadim. Bir daraja bir jon ya va yana mingta bunaqangiga qarshi bitta o'zim bo'ldi. Toki qaskorlar bo'lib ketdi-yu. Voy, vo. Mayli, videoni shu joyida stop. Va animatsiyani qaranglar ha, o'li. Hali ko'radimmi yo videoga yozildimi? Uni montajda ko'rib olaman, qaranglar. Suyaman deyapti. Suyaman ke, bitta bittaga chiproq qilib qo'yaman mana shu yerda. O'tirib olganlar. No, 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 no. Buni animatsiyasi вообще qichuvdi, yana buni qo'ylar o'ldirib ko'raychi, qanaqangi animatsiya berar ekan. E? E, what the fuck? Yo'q ko'ryapti-yu, suv yuboryapti-yu. Uchish animatsiyasi qanaqa edi? Kalla tashlayapti-yu suvga, suv qani kalla tashlaymiz. O'xshama. Mayli, mayli, mayli. Bolalar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Like bosish va kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin.